Ya assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadr bilan qadr donachilar, yana biz siz tanigansiz bilgan Ravshan orqali ijodkorlarda yangicha o'zgarish millicha. Like tayamasdan bo'lsam qarzda. Ana shunday yaxshi kunlaringizni kayfiyatli qilib, istiqbollar deb qilib, chiroyli o'tkazamiz. Hashtag nomidagi bemalol murojaat qilasiz. Yillarimiz sizlar uchun ayamasdan jonli jonlarni qidiradi. Tinmagan bedorim, o'shoq jonimga madorim. Menga Alloh nomin solib boray, ota jonimni ham, ona jonimni ham duosin olib yuray. Yulduz oysiz falak falak emas, ota onamsiz kimsan? Chilar mana. Mashina chiroyli o'tadi. Agar mana shunaqa xizmatimiz yoqqan bo'lsa, mana muxlislar o'zlaridan so'rayapsizlar bitta qarsak bilan. Mashinada xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib o'rasizlar, admin o'zim bo'laman. Bemalol murojaat qilasizlar. Sizning yaxshi kunlaringizda, yaxshi kunlaringizda xizmatda mana Ravshan bobomiz o'zlari operator, Davulda mana yigitlar bilan, Mamurbek, gitarada Aslanbek. Kamine kamtarin mana shu sizga yoqsa ham yoqmasa ham huzur uzr deymizda. Suqandon Elmurojon Norov xizmatingizda bu last tomoshabinlar. Xayr demaymiz sizning xonadoningizga. Faqat yaxshi kunlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'lingizlar. Omon bo'lingizlar. Like bosishni unutmasdan, kommentariyada fikrlaringizni qoldiramiz.